Afsus, razolatga to'ldi bu ochun, aybni yaratganga to'nkamoq nechun? Senga o't qo'ydilar bir ermak uchun, Rimga nega kelding, tunislik bola? Bilaman, sen uchun parcha non qahat, zamin mozor bo'lsa Afrika lahat. O't qo'ysa o't qo'ysin o'z eling faqat, Rimga nega kelding, tunislik bola? Bu shundoq manzilki, do'stni yovlaydi, ota o'z farzandin avrab tovlaydi. Bu yurtning sayyodi odam ovlaydi, Rimga nega kelding, tunislik bola? Shunday holga kelmish qadimiy lotin, bulg'alar sharafin, bulg'alar zotin, chumchuqcha ko'rmaydi odam hayotin, Rimga nega kelding, tunislik bola? Ha, olov ostida butkul yer yuzi, tutunga to'lmoqda insonning ko'zi, yonib ketmasaydi zaminning o'zi, Rimga nega kelding, tunislik bola?